Bobojon, men etik bilan uyga borib uzum olib kelaman. Mayli bolam. Rahmat. Assalomu alaykum Edik buva. Uzum olishga keldim. Va alaykum assalom. Yur, mashinada bor bir go'zim olib kelamiz. Qizlar bilan nima bor senga? Sen mollarga qaray. Singning Aida bilan borib keladi. Yoshligiga juda o'xshar ekansan. Xuddi o'zisan. Mayli, men ketdim. Xayr. Bugunga mendan salom ayt. Xo'p. Bobojon, Edik buvam salom aytdi sizga. Eson bo'lsinlar. Edik buvang yoshligimizda meni juda sevardi.